Siz sabzi poyasini nima qilasiz? Sabzi poyasining qanday foydali xususiyatlari mavjud? Kimlarga sabzi poyasini qo'llash mumkin emas? Videoni oxirigacha tomosha qiling va sabzi poyasi nimasi bilan foydali ekanligini bilib oling. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Bolalikdan sabzi haqidagi topishmoq hammaga ma'lum. Yer tagida oltin qoziq, u hammaga bo'lar oziq. Lekin biz bugun aynan sabzi emas, balki uning poyasi haqida gap yuritamiz. Sabzi poyasi nimasi bilan foydali? Sabzi poyasida ham xuddi sabzi tarkibidagi kabi vitaminlar, minerallar va kimyoviy birikmalar mavjud bo'lib, hattoki sabzidan ko'ra poyasida ular miqdori ko'proq hisoblanadi. Va qo'shimchasiga yana xlorofil ham mavjud. Sabzi poyasi dori vositasi sifatida qo'llanilishi mumkin. Buning uchun undan qaynatma yoki damlama tayyorlanadi. Shuningdek, sabzi poyasini quritib yoki muzlatgan holatda qo'llash mumkin. Bunday poya 1- va 2-ovqatlar, salatlarga vitaminli qo'shimcha tarzida qo'shib qo'llaniladi. Sabzi poyasida A, C, E, B guruhi vitaminlari, folik kislotasi mavjud. Minerallardan ko'p miqdorda selen moddasi mavjud bo'lib, u immunitet faolligini oshirish maqsadida qo'llaniladi. Bundan tashqari, sabzi poyasi tarkibida K vitamini ham uchraydi. Bu vitamin boshqa mahsulotlarda kam uchraydi. Va aynan K vitamin moddalar almashinuvi jarayonlarining to'g'ri amalga oshishi va qonning ivishi uchun muhim hisoblanadi. Sabzi poyasi qanday xususiyatlarga ega? Sabzi poyasini salatlarga qo'shib ishlatish, sabzi poyasidan qaynatma tayyorlab iste'mol qilish quyidagi ta'sirga ega. Peshob haydovchi. Sabzi poyasi shishlarni kamaytirishga, ba'zida esa shishlardan butunlay xalos bo'lishga yordam beradi. Ortiqcha suyuqlikni tanadan chiqarib yuboradi. Bu bilan u yurak va qon tomirlari faoliyatiga yordam beradi. Arterial qon bosimining pasayishiga ta'sir ko'rsatadi. Buyraklarni yuvadi. Spazm va yallig'lanishlarni yo'q qiluvchi vosita hisoblanadi. Sistit, uretrit, pielonefritda ijobiy ta'sir etadi. Ko'z nurining o'tkirligini saqlab qolishga yordam beradi. Chunki A vitaminiga boy. Faqat bu vitaminning yaxshi o'zlashtirilishi uchun yog'lar kerak bo'ladi. Bu haqida unutmaslik lozim. Tarkibida nafaqat vitamin, balki selen moddasining ko'p miqdorda uchrashi hisobiga immunitetga yordam beradi. Jigarni tozalaydi. Organizmni toksinlardan tozalash jarayonida ishtirok etadi. Nevroz holatidan chiqaradi. Nerv tizimini tinchlantiradi. Stressli holatlarni yengib o'tishga yordam beradi. Ham erkaklar, ham ayollarning reproduktiv funksiyasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bunday ko'p foydali xususiyatlarga ega bo'lishi sababli, foydali moddalarga boy bo'lgan tarkibi tufayli sabzi poyasini quyidagi kasalliklarda qo'llash mumkin. Peshob ajralish tizimi, jinsiy organlar, reproduktiv funksiya bilan bog'liq yallig'lanishli kasalliklarda, yurak qon tomir tizimi kasalliklarida, yurak yetishmovchiligi, gipertoniya, yurak kasalliklarida, ovqat hazm qilish organlari kasalliklarida, oshqozon ichak trakti kasalliklarida, jigar va oshqozon shikastlanishlarida, disbakteriozda, tomirlar bilan bog'liq muammolarda, ayniqsa oyoqlarning tomir yetishmovchiligida, gemoroyda, respirator infeksiyalarida, harorat ko'tarilishi va intoksikatsiya belgilari bilan kechadigan tumov, yo'tal, tomoq og'rig'ida, kuchli g'azablanish va holsizlik belgilari mavjud markaziy nerv tizimi bilan bog'liq muammolarda, og'ir kasalliklarni boshdan kechirgandan va jarrohlik amaliyotidan so'ng kuchga to'lish uchun qo'llaniladi. Sabzi poyasi moddalar almashinuvini yo'lga qo'yuvchi, umumiy tonusni yaxshilovchi vosita sifatida ta'kidlanadi. Biroq uni qo'llashga qarshi ko'rsatmalar ham mavjud. Qanday hollarda sabzi poyasidan foydalanish mumkin emas? Sabzi poyasini oshqozon kislotasi miqdori ortib ketganda va individual ko'tara olmaslik holatida qo'llash mumkin emas. Homiladorlik vaqtida esa davolovchi shifokor bilan maslahatlashish lozim. Sabzi poyasini tashlab yubormang. Qishda u qimmat turadigan polivitaminlar o'rnini bosishi mumkin. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Doktor O'z kanalida ko'rishguncha.